aptekaga bir qari kampir kirdida, qandaydir 5 so'm, 10 so'm pul yetmay qoldi. Nima edi hozir 5 so'm pul nima endi? Yo'q, borib olib kelasiz deydi. Kassaga urib qo'ydim deydi. Qani bu savdogardagi, bu aptekachidagi rahim shafqat? Qani xulq? 5 so'm avf qo'ysa bo'lmaydimi? Shuning uchun birodarlar, inson yuksalgani sari, iymoni quvvatlashgan sari, istiqomasi kuchaygan sari qalbida rahim shafqat ko'payib boradi, muloyimlik, kechirimlilik ziyodalashadi. Albatta bu go'zal xulqdan. Biz yuzlab masala eshityapmiz. Balki minglab. Ehtimol yuzlab kitoblar o'qigandirmiz. Ehtimol yodlab ham tashlagandirmiz. Ehtimol o'sha kitobda o'qigan narsamizni kallamizga joylab olgandirmiz. Ehtimol bahs qilib hujjat dalil keldi yengima qo'ya olamiz birovni. Lekin shuni o'zi bilan Alloh meni yaxshi ko'rdi deb o'ylasak, biz tushorani xom sanabmiz.